Yigitlari joy namozini olib, namoz vaqti kelsa borib ibodatini qilar ekan. Bir komandir bilib yurar ekan o'zbek yigit namoz o'qib yurishini. Har xil askarlar bilan do'st edi. Dinda do'stlashuv bor. Gruzin, arman, rus, moldovan, ukrain, belaruslar bilan xizmat qiladi. Namoz vaqti kelsa yo'q bo'lib qoladi, borib namozini o'qib kelib turaveradi. Juda odobli o'zbek yigiti. Komandir bilar ekanda, bir kuni kalaka qilmoqchi bo'libdi. Qo'liga kalit berib o'zbek yigitni, "Bor, ana mashinani," debdi. "Minib, ho, ana yoqqa borib qo'yasan," debdi. O'zbek yigiti mashina haydashni bilmas ekan. "O'rtoq komandir, man mashina haydashni bilmayman," desa, "San namoz o'qiysan-ku, Alloh bilan gaplashasan, yo'q bo'lib qolasan. Alloh bilan gaplashasan-ku. Alloh senga kuch quvvat beradi, mashinani haydab ketaverasan." Hammalari kulib jilmayib turishibdi. O'zbek yigiti ham kalitni olib qo'liga mashina tomonga sekin yuribdi. "Bismillahi rohmanir rohim, yo robbil alamin. Shuncha g'ayri dillarni ichida mani sharmanda qilmagin, Alloh," deb eshikni ochib, kalitni sekin mashinani burniga suqib burab turib, "Subhanallahi sahhara lana haza ma kunna lahu muqrinin va inna robbina lamunqalibun, la havla va la quvvata illa billahil aliyil azim," desa, mashina o't olib sekin yurib ketibdi. Alhamdulillah, alhamdulillah, olib borib aytgan joyiga qo'yibdi mashinani. Kalitni sug'urib, xursand bo'lib eshikni yopib, komandirni yoniga kelsa, komandiri yig'layotgan emish. "Nima bo'ldi?" desa, komandir, "Yur bu yoqqa," debdi. Yonidagi askar soldatlar bilan birga kelib, mashinani kapotini og'zini ochishsa, motor yo'q emish. Ana shu ibodatni qilishni o'rgatgan kim? Otalarimiz, onalarimiz.